Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, mana bunday buqa ishqibozlari, chorvachi bola kanalining ashaddiy muxlislari. Akalar, xudo xolasa bugunga buqalarning haqiqiy yaxshi variantlaridan kelgan videoni oxirigacha ko'ring. Videoni ko'rishdan oldin bitta donadan like bosib, obuna tugmachasini bosib tursangiz, xudo xolasa mana bunday yaxshi variantlardan chiqarib borishga harakat qilamiz. Xudo xolasa bugunga haqiqiy mollarning sifatlari, puli arzonlari yetib kelgan. Xudo xolasa bularning ma'lumotini yetkazishga harakat qilamiz. Bugun hafta kuniga payshanba 6 noyabrda turibmiz, akalar. Xudo xolasa kanalga bitta donadan like bosib turinglar. Bugunga puli yengillar chiqadi. O'sha arzonchi, оптом chi Usmonjon akamizda xonadoniga kelganmiz. Chorvachi bolaning ashaddiy obunachilari. Usmonjon aka, somsiz, xudo xolasa. Charchamayapsizmi? Mollar deb valloh. Mollardan zo'rlar kelgan. Aha. Ashaddiy obunachilar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Sizlar uchun mollar o'ta go'zallar kelgan. Bizni qo'llab-quvvatlab, mana shu kanalimiz yangi. Shu kanalimizga bittadan like bosib, obuna tugmasini bosib qo'ysalar, xudo xolasa manfaatli bo'lib, chiroyli chiroyli mollarni yaxshilarni chiqarish xudo xolasa harakat qilamiz. Mollar udorlar kelgan. Payda bor. Mana bu yerda ham bor, bulardan ko'rsating. Xudo Xudo xolasa, oxirgi mollar kunda videoda mollar hammasini batafsil narxlarni yengil qilib chiqarishga harakat qilamiz, xudo xolasa. Maydan boshlayveramiz shvedlardan. Shvedlarda haqiqiy mol, kelishgan mollar. Ha, molni xudo xolasa sifati ham, ko'chati ham o'ta udor. Molni Akalar, bu molga baho berib qo'yasizlar, aka. Bu birinchisi, Bu ikkinchisi. bu ikkinchisi. Mana bu shvedni ko'ring, mana shunday uzunligi uzun, kalla boshi o'ta kelgan, yaxshi narsa, xudo xolasa. Oq tumshuq, oq quloq. Oq tumshuq, oq quloq, haqiqiy. Oyoqlari o'ta baqil. Stakan tuyoq variantlari. Реальный bo'ylari mana 1,22, 1,20 santimetrga xudo xolasa olishaveradi. 1,20 ga berilaveradi. 1,20 ga beramiz. Bu birinchisi. Bu birinchisi. Ha, xudo xolasa mol o'ta uzun. И mana bu ikkinchisi. Mol haqiqiy kelishgan, akalar. Mana oq tumshuq. Oq tumshuq, belda Haqiqiy. palasalari bor. Akalar. Narsa. Shu boqsa arziydigan variantmi, Xudo akalar? xolasa mollar ideallar kelgan. Xudo xolasa mollarni sifatsizi yo'q, akalar. Xudo Sifatsizi xolasa yaxshi bir narsalar kelgan, aloqaga chiqarasizlar. Alloh chiqaradi, xudo xolasa. Buni ikkinchisi bu. Ikkalasi bitta chiqaradi narxini. Aha. Biri 19, biri 18. Biri 19, Biri biri 20 ga, biri 18 ga olishaveradi. Aha. Xudo xohlasa narxini bugun kanalimizda hozir yangimiz. Bundan bog'liq bardavom qilib, xudo xohlasa yengil qilib chiqaramiz. Bu narxini voy baland aytib ko'p tushirish kerak yo'q. Yengil yengil narx qo'yib beramiz. Xudo xohlasa keyingi safar и Usmonjondan xudo xohlasa qachon video qo'yasiz, obunachilar xudo xohlasa talab tushadi. Bu ikkinchisi ikkita. Ikkosi bir joyda. Bir joyda. Aha. 19 19 ham mol ko'taradi asli. Aha. Unaqa narsa kerak yo'q. 18 million 100 mingdan. Voy, bugun yangimiz. 18 million telefon qilsin chiroyli. 18 million so'm, xudo xolasa chorvachi bolada aloqaga tushyapman Telefon deysiz. qilsin, xudo xohlasa o'tib beraman. O'tib berishadi. Bundan bog'liq xohlasa yengil yengil mollar zo'rni. Akalar, lekin buqalar puliga arziydi. 18 million so'mdan o'tib ham berasiz, beradilar akalar, akalarimiz. Sizga obunachilar hozir Toshkentgacha qilib beraman. Vodiy bo'ylab kami ham bor. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha доставка sini qilib beradilar Xudo akamiz. xohlasa. Xudo xohlasa aloqaga chiqarasizlar, akalar. И mana ikkinchisi mana. Черный пёстр ishqibozlari. Черный пёстр. Xudo. Akalar, mol turishlariga qarang. Haqiqiy kelishgan narsalar. Turishini qaytarib turib, yoshi ham o'ta yosh hali. O'sadigan variant. Ha. Bu bu o'zi отдельно chiqadi. Aha. Narxi ham xudo xohlasa yengil qilib beramiz. Ishqibozlarga, akalar, videoni поделиться Bo'ylari qilib turasizlar. 13 santimetr. Bo'ylari Yoshi 1,13. 12 oylik, 11 oylik atrofida 10 oylik plyusda 11 oylik yetmagan. Narxi 17 million so'mga kamini qilib beraman. 17 million so'mga kamini qilib beradilar. O'tib beraman, xudo xohlasa. Akalar, tortishilmayapti, unaqa edi, bunaqa edi degan gapsiz bo'lishi mumkin, lekin haligi video cho'zilib ketmasligi uchun bo'ladigan narxlarni Voy, telefon qilishsin. Aytilganlarim xummas. Ha. Sunnat o'tib beraman. Telefon qilsalaring, xudo xohlasa savdo qilib olishlari mumkin, akalar. И mana jamoaga bog' полторашка bog'mon qo'yadi bag'i ham. Bu birinchisi, bu yerda uchtasini birda qo'yamiz. Uchtasini birda qo'yiladi. Bo'yini ko'rsatib keting. Biri 18, biri 19, biri 20 atrofida. Bu birinchisi. Eston shved. Eston shved. Akalar, Bo'lgan. lekin haqiqiy uzun narsa, boqsa arziydigan narsalar kelibdi Ular bugun, yerda akalar. yerda ularda hozir силос bosib olishga obunachilar va olib borishadida yemni shuni bersa ko'taraveradigan variant. Yemni ko'taradigan variant. So'raman obunachi, yeb ichsa qonidan o'zi bilsalang bo'laveradi. Yeb ichishni so'ramabsiz, qancha garantiya berasiz? Bir hafta yeb ichishiga Bir haftaga. доставка si o'ylashmasa arqon nuqtasi bonus. Bonus. Ha. Gap bo'lishi mumkin emas. Akalar, xudo xolasa aloqaga chiqarasizlar. Akamizda yil 12 oy mol bo'ladi. Ikkinchisi Ikkinchisi bu. o'ta uzun narsa, bu ham Eston shved o'ta uzun qashqa varianti. Bo'yi 1,18 ga olishadi buni ham. Agar ikkosini bir xil qilib boqaman degan akalarimizga. O'ta ko'chat. Korpuslarga e'tibor qo'yasizlar. Orqalari ham keng narsalar, haqiqiy. Xohlasa keng narsa. Bu Yaxshi narsa, akalar. ikkinchisi. Mayda shved. O katta shvedlarimizni ukasi bu. Bu birinchi ko'rsatgan shvedlarimizni ukasi. Ha. Akalar, xudo xohlasa puli yengilroq ulardan. Oq quloq, oq tumshuq, bu ham o'ta chiroyli. Bo'ladigan narsalar aka. Buni Xudo xohlasa 17 olsangiz arziydi. Buni 17 santimetrga. Bo'yi 1.17. santimetrga. Bu uchalasini bir joyga oldim degan obunachilardan 17 17 yarim yo'q. 16 ming 700 mingdan kamini qilib beraman. 16 million 700 ming so'mdan kami bor. Bir joyga olsin, kami bor. Telefon qilsin, chiroyli qo'yib beraman, xudo xohlasa. Chiroyli o'tib berarlar ekan. Xudo Telefon xohlasa aloqa qilsa chiqarasizlar ha, o'tib akalar. o'tib Xudo xohlasa chiqarib qaysi mol yoqqan bo'lsa, ikkitasini bitta aytyapmiz, bittasi yoqqan bo'lsa ham xudo xohlasa vodiy bo'ylab Toshkentgacha dastavkasini qilib beraverlar. Yeb ichishiga bir Yeb-ichamiz. yeb ichishiga bir hafta garantiya bor akalar. Xudo xohlasa aloqaga chiqing, ishingiz bitadi. Xo'p, akalar, mana yana ham puli yengillardan chiqarishda davom etamiz. Xudo xohlasa bu yerda to'rt bosh puli вообще yengili. O'ta yengil. O'ta yengil bo'ladi. Bir, ikki, uchtasini qo'yamiz. Uchtasi bir joyda. Mol bilmasang targ'il ol deydi. Targ'il. Ota-bobolarimiz. Mana. Ana bo'lmasa. Targ'ilni o'ta uzori. Haqiqat. Boshqa targ'il kuzatib qo'y. И buni orqa korpuslari ham bitta nima qo'yasiz. O'ta kelgan narsa mana. Xudo xohlasa вообще Xudo xohlasa Bu birinchisi. yaxshi narsalar aka. Bir uchtasi bitta qo'yamiz. Bu birinchisi. Birinchisi bo'ylari Bo'ylarini ko'rsatib ketdim. Bo'ylari 1.10 ga olishaveradi. 1.13 10 chiqyapti. 10 ga olaverasizlar. 12 chiqyapti. 1.10 ga olsa, misol borgandan keyin o'lchab olsa, xursand bo'lib qolishadi. Ana yo'q. Bu birinchisi. Aha. И mayda shved bu ikkinchisi. Ikkinchisi. Bugun shvedlar ham serob. Shvedlar ham serob bugun bo'pti akalar. Haqiqiy aloqaga shoshilaverasizlar aloqaga chiqishga. Akalar, o'sha stakan tuyoq Tuyoqlari deganlarida И ketdi. orqa korpuslari ham kelgan. Bu ikkinchisi. Mollarda bo'lmaydigani yo'q ekan aka Voy, bugun. mol dohil terib terib chertlab yeganmiz. Xudo xohlasa. Shved. Bu shved. Kalla boshini ko'rsatib. Kalla boshlar aka. E'tibor berib ko'rasizlar, shalaq balaq unaqa narsalar yo'q akalar. Korpusi ham bitta hikmat. Hamma molni korpuslari hamma yo'g'i kelishgan ekan akalar. Xudo Bu xohlasa uchinchisi. qaysi mol yoqqan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Uchtasi birda. Uchtasi birda. Ha. Xudo xohlasa bitta aytaman, xudo dod deyishadi. Bu bilgan odam misol boshqa kanallar ko'rgan odam buni o'g'li molni hech chiqarishini biladi. Aha. O'zim ham 16 16 ming 200 ming chiqardim. Bugun narx yengil 15 million 600 dan kami bor. 15 million 600 dan kami bor. 15 million 600 dan bir joyga olsa kami bor. Voy, tanlab olishni qarang. Bu yerda kimdir bitta imkoniyati. Ha. Kimdir uchta imkoniyati bor-da. Bitta olishsa mayli 15 million 600 dan. Tanlab olishdan 15 million 600 dan hammasini olsa o'tib beraman. Chiroyli kami bor, bir joyga olsa. Agar pulim ozroq edi degan akalarimizga videoni jo'natib qo'yasizlar. 15 million 600 ming so'mdan kami ham bor akalar. Hammasini uchtasini bir joy. Tanlab oling. Sizga mana bu mol yoqadimi, bu mol yoqadimi? Qaysi birini olsangiz 15 million 600 ming so'mdan. İyi kelgan kambag'alni boy qiladigan, cho'ntagini to'ldiradigan varianti mana buni bo'ladi. Hoji tog'a hojining pensiyalar yetadi. Videoni boshlashimizdan oldin uka bugun kanalingizda yangiman, oxirida videoni pulini o'ta yengil qilib chiqarib beraman bitta deganlar. O'sha mana shu bo'lsa kerak menimcha. Oldi udori. Eston shvedcha. Eston shvedcha. Orqa korpuslar ham ekan, bo'ylari 1.5 ga olishaveradi. 1.5 ga olaverasizlar aka, xudo xohlasa. Buni Go'shini qaytarib turibdi o'zi. videoni oxirigacha ko'rib turgan akalarimiz bu oxirida puli yengil Sizlar chiqadi. uchun obunachilar oxirigacha ko'rganlaring uchun bonuslar uchun bonus. Bo'yi 1.5, narxi 13 million 600 kami bor. 13 million 600 kam bor. Kami bor. Telefon qilishsin, chiroyli o'tib ham beraman xudo xohlasa. 13 million. Akalar, vodiy bo'ylab Toshkentgacha dastavkasi bor. Toshkentgacha qilib beraman. Vodiy bo'ylab voy, chiroyli kami bor. Arqon nuftos bonus 15 bir ichiga. 13 million 600 ming so'mdan kami ham bor akalar mana. Xudo xohlasa bugundan Novvos akalar, novvos. Chiqaramiz. Telefon qilishsin, ishonchi yengil yengil qilib klient to'plash maqsad bularni sotish xudo xohlasa. Xudo xohlasa akalar aloqaga chiqaverasizlar. Yil 10 aka mol bo'ladi akamizda. Videoni qachon ko'rayotgan bo'lsangiz telefon qilavering. Xudo xohlasa mollarimiz bor. Mollar serob. Davomi ham bor. Videoni video davomida xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz akalar. Olganga, sotganga barakasini bersin. Akamizga aloqaga chiqaverasizlar.